Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar va kanalimizning mehmonlari. Akam bo'lasiz, YouTube tarixida bo'lmagan 60 dona upakovka Damas'ga startni berdik. Jigarlar, bir emas 60 dona upakovka, 0 probeg, 24 salon masla. Damas shaydolari, like'ni bosingizlar, like'ni urra qilib bosingizlar, kommentariyaga yozingizlar jigarlar. Kommentariya like uchun 1 dona Damas kerak bo'lsa, qo'yib beramiz. 60 ming dona like olsa mana shu start videomiz 1 dona Damas chaqqa javob. Jigarlar, 200 dona 10 ming rumdan bir emas 60 dona upakovka Damas. Ya'ni buni ichida 20 ta labo ham bor, 20 ta ko'k Damas ham bor, 20 ta oq Damas ham bor dedi-ku. Demoqchimanki, to'g'ri kelganini beraveramiz. Yangi 0 probeg. Xohlasangiz Damas, xohlasangiz labo. Umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. YouTube bunaqa o'yinni ko'rmagan, boshqa ko'rmaydi. O'shaning uchun like'ni bosing, kommentariyani yozing, ekrandagi nomerga bemalol 3000 tashab chekni WhatsApp ga jo'nating. Mana bu start videomiz jigarlar. Startdan oldin Telegramga start beruvdik, 7000 dona bilet sotilibdi. Gazni bosasizlar, jami biletimiz 18500 dona, bilet narxi 3000 rubldan. 10 dona bilet olsangiz 1 dona bilet qo'shib beriladi, 20 ta bilet olsangiz 3 ta bilet qo'shib beriladi. Biletda cheklov degan narsa yo'q bizda. Xohling bitta oling, xohling xohlagangacha oling. Hammaga omad tilaymiz. Video obzor, mashinalar, pachka, masla, salon. Video obzor.